Tiniq nigohlinga shamollar kabi shivirlab botayin shafaqlar bilan. Majnun ko'zlaringga ichkar dunyo kiprigim ostiga yashirsam seni. Yulduzlar gullamish tunlari senga mening hislarimni so'zlab bergani. Deraza pichirlar tomchilar bilan. Turnalar ovozi kelyapti yaqin. Sen sevgan qo'shiqqa aylangim kelar. Bahorga juda oz qolgani sayin. Bu holat ijodiy holat. Haligacha bilmayman qanday berish kerakligini. Ya'ni agar buni bilsam, nazarimda shoir bo'lmay qolaman. Chunki qoidalar, bilimlar bilan she'r yozib bo'lmaydi. To'g'ri o'qish kerak, kitob izlanish kerak. Doimiy ravishda ichingdagi bo'shliqni to'ldirib borish kerak. Asar o'qiladi, adabiyotga, she'riyatga doir kitoblar o'qiladi. Lekin she'rni she'r qiladigan narsa bu seni his tuyg'ularing va boshingdan kechirganlaring, ichingdan o'tkazayotgan dard. Balki unga o'sha masihlik, tiriklik tuyg'usini bera oladigan faqat dard bo'lsa kerak. Agar ichingda dard tugab qolsa, u she'r shunchaki qoralamaga, shunchaki mashqqa va shunchaki bilimlarning bir yig'indisiga aylanib qoladi. Mening nazarimda masihlik tuyg'usini berish uchun, masihlik holatini berish uchun shu his qilgan narsanigina yozish kerak. Bo'lsa kerak, chunki o'zim ham ba'zan hayron qolaman. Ko'p aytishgan menga, she'rlaring doimiy qora bo'yoqlarda yoki bo'lmasa dard, istirob, tushkunlik yuqori anaqada turadi deb. Birinchi o'rinda, birinchi planda turadi deb, lekin bu balki tinatim bilan bog'liqdir. Chunki bolalikdan quvonish juda kam bo'lgan menda. Hozirgacha odamlarni, boshqa odamlarni quvontiradigan, sevintiradigan narsalar negadir menga baxt keltira olmaydi. Shunisi qiziq va bu narsadan ba'zan o'zim ham charchab ketaman. O'zimni ham juda yaxshi she'rlar, yorqin she'rlar umuman olganda chiroyli pushti ko'zoynakda ko'rgim keladi dunyoni. Bu bilmadim. Shu ichimdagi bir tinat bilan, yaratiliq bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ba'zan o'qiydigan narsalarim ham shunday. O'qiydigan narsalarim balki ta'sir qilar she'rlarimga, balki hayotga qarab turib chiqaradigan xulosalarim ta'sir qilar. Balki ichimdagi dard ta'sir qilar. Sening sog'inchingga bas kelib bo'lmas. Chumoli tashiydi qaro tunlarni. Daraxtlar kuychalar, ko'chada sarmas, chiroqlar nurini opchigan ko'yi. Titroq lahzalarga to'kilar umrim, xayallab boradi bo'g'zimdagi u. Men ayanch nigohda qaragan zotlar bugun ko'rinadi o'zimday suluv. Tug'ilmoq shashtidan qaytar ohanglar, dunyoning kasadi avvalroq bo'lgan. Sening sog'inchingga isinay desam, atrofga izg'irin nigohlar to'lgan. Qonimda raqs etar baxtsiz qushchalar, qanoti qayrilgan nigohlari och. Qirovli kechalar sovrilib ketar, mudragan yaproqlar baxtlar yalang'och. Sening sog'inchingga bas kelib bo'lmas. O'zbek shoirlaridan, ijodkorlaridan o'sha Abduvali Qutbiddin, Aziz Sayyid, Nazariy Shonqul, Xurshid Davron. Umuman bu ismlarni Usmon Azim takror-takror sanash mumkin, chunki haqiqatda bularni yozganlari she'riyat, adabiyot, Shavkat Rahmon, rahmatli. Ko'proq nasrda jahon adabiyotini o'qiyman, o'sha Jek London,
Marquez, Genri. Shularning asarlarini ko'proq yaxshi ko'rib o'qiyman. O'zimni tengdosh ijodkorlarimizda, o'zimizni tengdosh ijodkorlarimizni deyarli har birini kuzatib boraman. Chunki bugungi kundagi o'zbek adabiyoti, o'zbek she'riyati uyg'ondi. Hamma narsa beradi sizga. O'sha Jon Temirdan tortib Xurshid Abdurashidgacha yoki bo'lmasa Madina Norshayevadan tortib Nozima Habibullayevagacha bularning hammasi sizga shunaqa narsa beradiki, buni boshqa narsadan topib bo'lmaydi. Boshqa avloddan topib bo'lmaydi. Balki bizni bir zamonda tug'ilganimiz bog'lab turar. Balki dardlarimiz o'xshashligi bog'lab turar. Nimasi bilan? Masalan, Jon Temirda siz kutmagan dardlar, siz kutmagan so'zlar, siz kutmagan haqiqatlar yoki ichingizdagi haqiqatlar, ayta olmayotgan haqiqatlar ko'rinadi. Xurshid Abdurashidda siz aytmoqchi bo'lgan narsalarni boshqacha ko'rinishda berish bor. Madina Norchayevada sog'inch bor, juda katta sog'inch bor. Tashnalik bor. Shu narsa tortadi meni. Nozima Habibullayevada baxt bor. Shunga o'xshash narsalar balki mushtarak qilib turar bizni. Bo'lishi mumkin boshida. Chunki har birimiz baribir taqlidan emas, atay emas, kimnidir o'qib ta'sirlanib yozadigan joylarimiz bor va siz aytmoqchi bo'lgan gaplar aytaylik milloddan avvalgi asrlarda ham aytilgan. Biz yangi gap aytmaymiz, faqat gaplarni boshqacharoq qilib aytamiz. Shoirlar shunday. Chunki dardlar, gaplar, so'zlar, tashnaliklar bir xil. Shu uchun kimnidir davomchisi sifatida majoziy ma'noda olishimiz mumkin. To'g'ridan-to'g'ri davomchisi deb ololmaymiz. To'g'ri Aziz Saidni she'rlari yaxshi ko'rib o'qiyman va ularning yozganlari menga yaqinroq bo'lish, ya'ni mening yozganlarim ularnikiga yaqinroq bo'lishi mumkin. Shu ma'noda balki davomchisidek tuyularman, lekin baribir shakl jihatidan yoki aytilmoqchi bo'lgan gap jihatidan o'xshash tuyulsa-da, biz yashayotgan og'riqlar boshqa. Shu sabab kimnidir davomchisi deyish ham mumkin, kimnidir davomchisi bu narsa yozayotganida va uni tushunishayotganida baxtli bo'ladi. Faqatgina yozish bilan chegaralanmaydi baxt baribir. Aytganingizdek, o'sha uni tushunishmasa yoki bo'lmasa uning yozganlari aytaylik she'r bo'lmasa, uni nazarda she'r, lekin she'riyat nuqtai nazaridan, insonlar ruhiyati nazaridan uning yozganlari she'r bo'lmasa, unday yoziqlar nazarimda kerak emas. Agar menda shunday holat bo'lsa, uni to'xtatib qo'ya qolgan bo'lardim. Afsuski, bugun oramizda she'riyat, she'rga da'vo qilib yurganlar, ijodkorman deb da'vo qilib yurganlar bor. Va ularning yozganlari, men katta ketib gapirmayman. Mening yozganlarim she'r, mening yozganlarim she'riyatga kerak, odamlarga kerak deb. Balki meniki ham shundaydir. Lekin ozgina she'rning mazasini his qilgan odam aslida ular vaqtini behuda ketkazayotganini biladi. Shundaylarga achinib aytgan keladi, lekin aytganing bilan baribir quloq solishmaydigandek tuyulgani uchun balki shu baxtsizlikning ichida yashash ham balki qachondir buni anglash
nasib qilar ularga. O'zi shariat yalang'ochlikni yoqtirmaydi. O'sha aytganingizdek oddiy qilib gapirib qo'yishni yoqtirmaydi, lekin uni jimjimador so'zlar bilan aytishni ham yoqtirmaydi. Agar sizda aytmoqchi bo'lgan gapingiz haqiqat bo'lsa va u haqiqatda sizni istirobga solayotgan bo'lsa, uni qanday yozishni o'zi ko'rsatib qo'yadi-da. Ya'ni aytmoqchi bo'layotganim, men mana bu gapni mana bunday yozaman, bugun mana bunday she'r yozaman deb bo'lmaydi. Harakat qilish mumkin. Yozish ham mumkin, lekin u yetib bormaydi. Aytadigan odamingizga yetib bormaydi, chunki u shunchaki zo'riqishlar natijasida tug'ilgan narsa. Uni qanday yozishni faqat o'sha vaqtda bilasiz. Yozayotgan paytingizda. Hatto o'zingiz ham bilmaysiz nima yozib qo'yayotganingizni, nima yozmoqchiligingizni bilasiz, lekin qanday yozayotganingizni bilmaysiz. Masalan, menda shunday. Shu sabab bilmadim. Yozish kerak. Qaysi paytda faqat seni shu narsa ich-ichingdan istirobga solganida. Shunda shakl tug'iladi o'zi. Xudoning eng baxtsiz ko'chalarida tentadan bir hovuch cho'g'iga ovunib, sanolmay yaproqlar shivirlarini yig'ladim shamolga aylana turib. Nigohing tutmadim yashayin desam, barmoqlar umrimning hijron cholg'usi, qo'rqaman seningsiz qolgan she'rlarim, yerga ham sensiz va mensiz borg'usi. Amallab yetsada har qish bahorga, har gulda unish bor, so'ngra so'nish bor. Tug'ilgan har odam qismatida ham kurashish, savashish va jim qo'nish bor. Dunyo menday dalli, senday afsungar, qismat beshigida allalar tinsiz. Tug'ilmoq eng katta baxtsizlik ba'zan, ba'zan baxtdan o'zib chopgan suluv qiz. Xudoning eng baxtsiz ko'chalarida yugursam, tomoqqa tiqilar yig'im. Uyg'onib ketasan parvoz tovushidan, anvoyi qushlarga qo'shilsa ruhim. Dunyo menday dalli, senday afsungar. Ijodkor nafaqat ijodkor, balki shaxs ham bo'lish kerak, lekin ayrim ijodkorlarda bu narsa yetishmaydi. Sababi tarbiya yoki bo'lmasa ijodkorda shunaqa narsa borki, doimiy isyon bo'ladi. Ana shu isyonga berilib ketish yoki bo'lmasa maqtovlarga o'ch bo'lish, maqtovlarga berilib ketish shu narsani keltirib chiqarishi mumkin. Rostini aytsam, bunaqa ijodkorlarga nisbatan ichimdagi simpatiyani hech qachon yashirib o'tira olmaganman. Agar shunaqa ijodkorlar haqida gap ketganda yonimda kimdir bo'lsa, ovoz chiqarib iltimos she'riyat haqida yoki adabiyot haqida gaplashaylik deyman. Rostini aytsam, o'sha kabi insonlar, ijodkorlarga nisbatan shoir sifati berilishi, ularni yozganlari she'r deb qabul qilinishi afsuslantiradi. Ichimda qanaqadir zil ketaman. Chunki bugungi kun odamlari she'rni mana shu narsa deb tushunishlaridan, shoir mana shunaqa bo'lish kerak deb tushunib qolishlaridan qo'rqaman. Uni mashhurligiga yoki bo'lmasa uni yozganlariga g'ayirligim yo'q, shunchaki adabiyot uchun biroz kuyinaman. Ya'ni qo'rqamanki, mana shunaqa saviyasiz narsalar ertaga bizni adabiyotimizni belgilab qo'yishidan. Albatta noto'g'ri narsa, chunki ijodkor o'zini takrorlayversa, u shunchaki odamlarni joniga tegadi. Bitta gapni chaynash, bitta gapni
bazı ijodkorlarni, ustoz ijodkorlarni, katta ijodkorlarni eshitganman. Masalan, adashmasam, Mir Temur ertalabdan turib, yuvinib, toza kiyimlar kiyib, ijodxonasiga kirib ketib, 2 soat davomida ijod qilgan. Yoki boshqa ijodkorlarda ham xuddi shunaqa holat, ya'ni aynan tayyorgarlik ko'rilgan. Chunki ijod katta narsa, ijodiy quvvat talab qiladigan narsa bo'lgani uchun bu narsani juda havas qilganman, harakat qilib ko'rganman, negadir menga o'xshamagan. Aytmoqchi bo'lganimki, nimanidir kutmayman. O'sha paytda yozaman deb qatkadir o'tirib yozishim mumkin, lekin ko'proq o'sha istirob chekkanimda, ko'proq meni nimadir juda og'rintirganida ko'proq yoza olaman. Ayni vaqtda menda biroz tanaffus. Lekin aytib o'tdim, jahon adabiyotini ko'proq o'qiyman va o'zimizda. Lekin yangi yo'nalishni o'zimga kashf qildim, turk adabiyoti. Turk tilini o'rganish va turkcha yozilgan asarlarni biroz bo'lsa ham o'qib, o'zimga yangi dunyoni kashf qilib va ulardan bizga she'rlarni, asarlarni tarjima qilish niyatidaman. Shu sabab hozir tanaffusim bor va undan tashqari doimiy ravishda o'sha bugungi kun tengdoshlarimning ijodini kuzatib boryapman. Ezginada mengacha bari, men ichgan suv, men ichgan qismat, meni tutgan qo'llar ezginlik, meni sevgan qullar ezgindir. Ezgin edi mengacha bari, oqqushlar yo'q edi ezginlik, hatto ko'l ham yo'q edi bunda. Ezgin odam yo'q edi tirik. Suvoriylar otsiz qolgandi, askarlarning yo'q edi boshi, jang qaynagan zamin o'rnida qaynar edi yosmon oshi. Daraxtlarda tunar ezginlik, qorong'ulik o'rlarda butkul. Ezgin edi mengacha bari, gulni sevmas edi biror tul. Ezgin edi mengacha bari, men sevgan suv, men sevgan qismat. Barmog'imni bittalab kesdim, mendan keyin bo'lmasin ezgin. Men sevgan yurt, men sevgan elat.